Qizlar qaranglar, ichayotganinglarda faqat Drain Effect, kokteyl va undan tashqari kollagenni ham bitta set qilib ichishingiz kerak. Sababi detoksni ham sababi kokteyl ichib ozasizlar, Drain Effectda atsokilarni yo'qotasizlar. Mana bunda detoksni shlakilardan xalos bo'lasizlar. Kollagen uyda men o'zim bilan shu tuchni olib keldim, bagajimga sig'magani uchun. Kollagen bo'lsa ozayotgan paytinglarda teringlar osilib qolmasligi uchun juda ham zo'r. O'shaning uchun buni bitta set qilib, nabor qilib sotadilar. Bular hozir skidkada. Mana shu iminni orttiradigan bitta setda skidka narxida olsanglar bo'ladi. Undan tashqari buni qondagi insulinni yo'qotish va mana bunaqa immunitetni oshiradigan kapsulani xohishingizga qarab sotib olsanglar bo'ladi. Buni отдельно olsanglar ham bo'ladi. Masalan, ozg'inlar ham olib ichsa bo'ladi yoki-da prosta immunitetini ko'taradigan ayollar ichsa bo'ladi yoki-da insulinni balandlik ichsa ham bo'ladi. Mana bu NL mahsulotlarini bilasizlar.